من أسباب الغفلة. احذر من أسباب الغفلة، فالموت يجيء بلا مهلة، فالموت يجيء بلا مهلة. دنياك تضيع ولا تدري، والجاهل يمضي في جهلي. احذر احذر من أسباب الغفلة، وتغفل عن درب المولى، عن غايات الدين المثلى. حين ترى الأفعال الفضلى تنساها من أول وهلة. يا من في الحيرة قد أمسى، أيامك بحياتك تنسى. هل تلقى في بحرك مرسى، ويفوتك ميعاد الرحلة، ويفوتك ميعاد الرحلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Olamlar Rabbi Allohga hamd va sano bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafoga, u zotning pokiza oilalariga, sahobai ikromlariga va mu'minlar onalari bo'lmish zavjalariga Allohning salovati, salomi va barakoti bo'lsin. Parvardigoro, o'z fazli karaming va rahmating ila ular qatorida bizlarni ham mag'firat etgaysan. Zero sen rahimlilarning rahimlisisan. Allohdan iltijo qilib so'raymizki, barchamizning qalblarimizni g'aflat uyqusidan uyg'otsin. G'aflat ikki xil bo'ladi. O'tgan suhbatimizda g'aflatning lug'aviy va istilohiy ma'nolarini o'rganib o'tdik. Bugun g'aflatning ikki turi haqida gaplashamiz. Bu muhim mavzuga e'tibor berishingizni so'rayman. G'aflatning birinchi turi to'liq g'aflatdir. Ya'ni qalbni to'liq, butkul egallab olgan, unga mustahkam o'rnashgan g'aflat. Alloh barchamizni bunday g'aflatdan o'zi asrasin. Aksariyat odamlar g'aflatning mana shu turiga mubtalo bo'lgan. Ishonasizmi? Ko'pchilik odamlar Allohdan batamom g'ofil. Alloh taolo An'om surasida aytadi: "Va in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah." Yusuf surasida aytadi: "Va ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum mushrikun." Hud surasida aytadi: "Va ma amana ma'ahu illa qalil." Sod surasida aytadi: "Illal ladina amanu wa amilus solihati wa qalilun ma hum." Saba surasida aytadi: "Wa qalilun min ibadiyash shakur." Falghaflatu tamma almutbiqa. Qalbni to'liq butkulli egallab olgan, unga mustahkam o'rnashgan g'aflatga aksariyat odamlar giriftor bo'lgan. Tilkal ghafla allati tamna'u wa tahjubu alqalba an kulli. Bu g'aflat qalbni barcha yaxshiliklardan, hamma fazilatlardan to'sadi. Quloqni kundek ravshan bo'lgan haqni eshitishdan man qiladi. Ko'zni borliqdagi ibratli oyat alomatlarini va Qur'ondagi oyatlarni ko'rib fikr yuritishdan to'sadi. Alloh azza va jalla aytadi: وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. اعتبار بيرينيا. أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. آيات سونغيدا ana o'shalar g'ofil kimsalardir deyilmoqda. Mana shu to'liq g'aflatdir. Biz g'aflatning bu ikki turi o'rtasidagi farqni yaxshi anglab olishimiz lozim.
toki Qur'on va sunnatda kelgan dalillarni noto'g'ri tatbiq qilib qo'ymaylik. Alloh azza va jalla to'liq va butkul g'aflat egalari haqida, ya'ni Allohni inkor etgan va unga kofir bo'lganlar haqida tushirgan dalillarni g'aflatning ikkinchi turiga qo'llashimiz to'g'ri bo'lmaydi. G'aflatning ikkinchi turi o'tkinchi g'aflatdir. Ya'ni u ora-sira paydo bo'ladigan, kelib ketuvchi vaqtinchalik g'aflat bo'lib, insonga vaqti-vaqti bilan kelib turadi. Meni yaxshilab eshiting, e'tibor bering. G'aflatning bu turidan na musulmon, na mu'min, na taqvodor hech bir holatda xoli bo'lmaydi. Subhanalloh. Bu kabi o'tkinchi kelib ketuvchi vaqtinchalik g'aflatga har bir mu'min duchor bo'ladi. Hatto u har bir taqvodor va xudojoy mu'minga ham yetishi mumkin. Shuning uchun nomut bo'lmang. Beayb parvardigor, banda esa xatokor. Shunday. Beayb parvardigor, banda esa xatokor. Yaratgan egamning so'zini tadabbur qiling. Zero u o'zi yaratgan bandasini yaxshi biladigan va barcha narsadan xabardor zotdir. Alloh azza va jallaning mana bu so'zlarini tadabbur qiling. Innal ladzina taqav idza massahum ta'ifun minash shayton tadhakkaru fa idza hum mubsirun fattaqi. Taqvodor kishiga ham shayton tomonidan vasvasa yetadimi? Ha, yetadi. Ha, lekin taqvodor kishi bilan badbaxt kimsa o'rtasida farq bor. Badbaxt kimsa badbaxtligi, gumrohligi, behuda ishlarida va to'liq g'aflatida davom etaveradi. Taqvodor inson esa nasihat qilinsa qabul qiladi, va'z qilinsa ta'sirlanadi. Alloh azza va jallani eslasa ko'zidan yosh oqadi. A'zolariga qo'rquv kirib, badani titraydi. Yana bir bor Allohga tavba tazarru qiladi, yordam so'rab Rabbiga yuzlanadi. Yordam ber Allohim, shuldir o'tinchim, himoyang ostiga ol Parvardigor. Yordam bera olmas qulinga hech kim, zaif bu bandanga o'zgasi bekor. Qilgan gunohlarim tutmish yoqamdan, faqat mag'firating qutqargay beshak, dunyo aldayverar og'dirib yo'ldan, Rabbim najot sendan, rahmating kerak. Nafsim istaklarin otdim Allohim, qoshingda turibman, turibman haqir. Qaytarma qalbimdan otilgan ohim, tavba qiluvchini quvmaysan, axir. Odamlar holimdan norizo, magar ular rizosidan taskindamasman. Allohim, afvinga zarralar qadar qalbim ikkilansa, mo'min emasman. So'zimni Alloh taoloning ushbu so'zlari bilan yakunlayman. Wasari'u ila maghfiratin min robbikum va janna arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarai wad dara wal kadhimin al ghayz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahisha. Ajabo, taqvodorlar katta gunoh qilsami? Ha, shunday. Walladhina idha fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru adh-dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Keyingi suhbatimizda ko'rishguncha payg'ambarimizga, u zotning oilalari va ashoblariga Allohning salovatu salomlari bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. احذر احذر من اسباب الغفله احذر من اسباب الغفله فالموت يجيء بلا مهله
فالموت يجيء بلا مهلا دنياك تضيع ولا تدري والجاه